BMT Xavfsizlik Kengashi Rossiyaning Ukraina va AQShga qarshi rezolyutsiyasini qabul qilmadi. Kecha 2-noyabr kuni Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashi Ukrainadagi Amerika biologik laboratoriyalar faoliyatini tekshirish uchun Xavfsizlik Kengashi komissiyasini tuzishni nazarda tutuvchi Rossiya rezolyutsiyasi loyihasini qabul qilmadi. Hujjatni Rossiya va Xitoy yoqlab, Britaniya, AQSh va Fransiya esa qarshi ovoz berdi. Xavfsizlik kengashining qolgan a'zolari Albaniya, Gabon, Gana, Hindiston, Irlandiya, Keniya, Meksika, Norvegiya va Birlashgan Arab Amirliklari betaraf qoldi. Hujjatda BMT Xavfsizlik kengashiga Ukraina hududida bakteriologik va zaharli qurollarni ishlab chiqarish va to'plashni taqiqlash hamda biologik laboratoriyalar faoliyati doirasida ularni yo'q qilish to'g'risidagi konvensiya bo'yicha majburiyatlarga rioya qilish to'g'risidagi Rossiya shikoyatida AQSh va Ukrainaga qo'yilgan da'volarni tekshirish, shuningdek 2022 yil 30-noyabrga qadar tavsiyalar bilan kengashga hisobot taqdim etish va 28-noyabrdan 16-dekabrgacha Jenevada bo'lib o'tishi rejalashtirilgan 9-chi ko'rib chiqish konferensiyasi davomida tekshiruv natijalari to'g'risida konvensiya ishtirokchi davlatlarini xabardor qilish bo'yicha Xavfsizlik kengashining barcha a'zolaridan iborat komissiya tuzish to'g'risida qaror qabul qilish taklif qilingan. Rossiya Federatsiyasining BMTdagi doimiy vakilining birinchi o'rinbosari Dmitriy Polyanskiy so'zlariga ko'ra, G'arb delegatsiyalari rezolyutsiya loyihasi bo'yicha muzokaralar jarayoniga haqiqatda sapatash qilingan.